Speakingdan 9 olishimga yordam bergan top 3 maslahatlar bilan bo'lishmoqchiman. Demak, birinchisi, savollarga javob berayotganingizda fikringizni saviyasiga eng katta urg'uni qo'yishingiz kerak. Bu meni ilgari 7 marta 8.5 da tiqilib qolishimga sabab bo'lgan eng katta omillardan biri bo'lgan. Demak, bu fikr tushunarliroq bo'lishi uchun sizga misol keltirmoqchiman. Demak, aytaylik, sizda qora Gentra bor. Siz uni tuning qildingiz, yangi diskalo qo'shdingiz, chiroyli bir dekoratsiya qildingiz. Lekin ming harakat qilmang, afsuski u Lamborghini mashinaga aylanib qolmaydi. Xuddi shu zaylda biz ming idiomalar bilan, phrasal verblar bilan, chiroyli so'zlar bilan azaldan tor bo'lgan, kichkina bo'lgan fikrni bezatar ekanmiz. Afsuski biz 9li balga yetadigan elementlarni biz ko'rsatib bera olmaymiz. Shuning uchun birinchi o'rinda fikrni saviyasi turib, uni atrofida lingvistik elementlarni to'g'rilashimiz kerak.